Assalomu alaykum, kanalimiz a'zolari, xudo xohlasa keyingi zakazlarimiz tayyor bo'ldi. Bularimizni Andijon viloyati Shahrixonga tayyorlab berdik. 4 ta eshik, 2 ta rom tayyorlab berganmiz, o'ta go'zal. Qo'ldan kelgancha obzor qilib tushuntirib boramiz. Mana xudo xohlasa ikki qanotlarimiz o'ta go'zal chiqqan romimiz. Bu yerda 4 ta eshik, 2 ta rom tayyorlab berdik. Ikki qanotimiz razmeriga keladigan bo'lsa 240 ga 130 bo'lgan. Mana egasining hushiga qarab o'ta go'zal qilib tayyorlab berdik. Zamonlarni ham zo'ridan qo'yib, laklari ham yiltirab zo'r turibdi. Eshigimiz ikki qanot bularimizni narxiga keladigan bo'lsa bitta eshigimiz 2 200 000 so'mdan chiqadi. Haytay fasonni tayyorlab berganmiz bunimizni. O'ta go'zal qilib mana shahar Andijon va shahar romimiz ham o'rtasi ochiladi. O'rtasi bittasi ochiladi, ikki ochilmaydi. Mana yo'lni yoniga solib berganmiz, tashqaridan umuman ichkari ko'rinmaydi. Fonar yoqsa ham ko'rinmaydi ichkari. Mana eshigimiz ham o'ta go'zal chiqqan. Tepasiga oddiy oq oyna solganmiz. Pastlariga yo'lni solib berganmiz. Bu yoqda bir qanotimiz, ikki qanotlarimiz o'ta go'zal. Kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, nomerlarimiz 8 386 65 65 O'zbekiston bo'lib dastlabki qilib beramiz. Mana zammularni ham zo'ridan qo'yib, xudo xohlasa chiroyli qilib qilib berganmiz. Egasini xohish talabiga qarab, egasi ham shu internetdan ko'rib zakaz qilgan. Mana romimiz ham oynalar umuman ko'rinmaydi, laklari ham toza, yiltillab turibdi, o'ta go'zal turibdi laklari ham. Bu yerda bir qanotimiz bor, bir qanotimiz ham shu 240 90lik bo'lgan. Mana romimiz bor, bu yerda yana bitta ikki qanotimiz bor. Bir qanotimiz arzonroq bo'ladi, 190ligi 240lik bo'ladi. Bunimiz 1,5 million chiqadi. Romimiz ham o'ta go'zal. Inshaalloh ularımizga 10 yil garantiya beramiz. Xudo xohlasa ishlarimizga garantiya beramiz. Kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, nomerlarimiz yana bir marta 8 386 65 65 O'zbekiston.